Tez tez o'tinglar. O'taveringlar. Bobur. Bobur. Qoldi. Nechini? Bitti mana. Olganlar voy o'taveringlar. Bitti ketaman deding, ketaman. Erkak kishida bitta lafz bo'ladi. Ketaman dedim, tamom. Olganlar o'taveringlar, ota olganlar. Mana Mana 200 sizga. Rahmat Hamza aka. Katta rahmat. Gap yo'q. Xo'p, sog' bo'ling. Manga hech kim obuna bo'lish shart emas, like bosish shart emas, bir-biriga tarqatish ham shart emas. От души erkakligim uchun bugun menda bor ekan, kimdadir yo'q. Так что hali mardikor bozori deydi, men unga qarshiman. Bular mardikor emas, ishchilar. Ko'ngildan chiqdi. Endi yana kimdir yozadi, ehsonni ko'rsatma qilish kerak deb boshlaydi. Bu ehsonni menga savob kerak emas, savobni boshqa joydan topib olamiz. Yana bittasi nimada yozyapti, man taniydiganlar o'shalarga yozaringda, man ishim ko'p, ko'p shu kommentariyada vaqtim ketib qolyapti. Taxon egasiga bering, bo'ldi rasmga tushib olganingiz deb shundoq deydi. Так что hammani от души erkaklar yana bir marta 14 yanvar bilan tabriklayman.